Ba'zilar oilada tug'ilajak farzandni har xil yo'llar bilan bashorat qiladilar va shunga ishonib yuradilar. Shu to'g'rimi? Avvalo bashorat qiladi degan so'zni bir oz tahlil qilishimizga to'g'ri keladi. Bizda bashorat so'zini kelajakda bo'ladigan narsadan xabar berish ma'nosida ishlatib qolingan. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Bashorat degani o'zi aslida suyunchilik xabar berish degani. Basharaga demak bog'liq bir narsa. Ya'niki bir xursandchilik xabarni bersangiz, birovga aytsangiz, o'sha kishining xursandchilikdan basharasida kulgu, quvonch alomati paydo bo'lganidan buni bashorat deb atalgan. Demak, bashorat so'zini yaxshilik xabar yetkazish ma'nosida ekanligini unutmasligimiz kerak. Kelajakda bo'ladigan xabarlarni demak bashorat deyish noto'g'ri bo'ladi. Ana endi demak bir oiladagi ona ayol homilador bo'lsa, o'sha demak homila o'g'ilmi, qizmi qanday bo'ladi degan ma'nodagi demak taxminlar bo'lishi mumkin buni. Taxminlar bo'lishi mumkin. O'g'il bo'lsa, demak bundoq bo'ladi, onasini yuzidagi dog'idanmi yoki o'zini tutishidanmi va hokazo ko'pgina narsalardan o'g'il bo'lsa kerak, qiz bo'lsa kerak degan taxminlar bo'ladi. Bu taxmin buni nimasi yo'q, lekin hozirgi kunda bunaqa savollarni paydo bo'lishiga asosan ilm taraqqiy etgandan keyin homilani o'rganish haqidagi o'rganish uchun ishlatiladigan asbob-uskunalar orqali homilani o'g'il yoki qiz ekanligini aniqlashga bog'liq bo'lib qolgan. Hozirgi kunda mana shu taraqqiy etgan ayollarga maslahat beradigan tibbiy muassasalarda shunga o'xshash demak jihozlar bor. Bu jihozlar orqali onaning qornidagi homilani ko'rish, uni qiz yoki o'g'il ekanligini axborotini berish yo'lga qo'yilgan. Bu ilmiy bir ish. Bu bir ilmiy ish. Vujudga kelgan, onaning qornida turgan, shakllanib bo'lgan o'g'il qizligi ajralib qolgan narsani ko'rib aytish bu g'aybni ilmini da'vo qilish bo'lmaydi. Bu oyatda shuni aytgan-ku degan e'tirozlar bo'ladi. Demak, oyat karimada qorinlardagi kimlar borligini faqat Allohning o'zi biladi deyilgan-ku degan. Ana shu oyatni tushunishda biroz xato bo'ladi. Oyatda ya'lamu ma fil butuni degan. Ya'niki qorinlardagi narsani biluvchi zot degan. Demak, bu yerda o'sha qorinda paydo bo'ladigan homilani o'g'il qizligini emas, balki mohiyatini bilish haqida so'z ketyapti. Alloh homilani bilganda uni o'g'il yoki qiz ekanligini bilibgina kifoyalanib qolmaydi. Balki uning mohiyatini, uni rizq-ro'zi qandoq bo'ladi, umri qancha bo'ladi, umri bo'yi nima ishlarni qiladi, oqibati nima bilan tugaydi va hokazo va hokazo barcha tafsilotlarigacha ana shu homilani paydo bo'lmasdan turin ham, paydo bo'lib hali o'g'il qiz shakliga kirmasdan turin ham hamma narsalarini biladi. Shuning uchun bu oyatdagi ma'no bilan hozirgi kunda asbob-uskunalar orqali shakllanib bo'lgan tug'ilish oldida turgan bolani o'g'il yoki qizligini demak nima bilan jihoz bilan ko'rib turib aytganlarni g'ayb ilmini da'vo qilyapti deya olmaymiz. Balki ular demak o'sha asbob orqali ko'zlariga ko'rinib turgan narsani aytayotgan bo'ladilar.